Armatura гибкий серьезный si. GW52 modeli. 40 gacha armaturani 45 gacha кругляк bukib beradi, крутка ni. 1 yil garantiyasi bor, o'zimizda servisi, hamma запчасть lari bor har doimgidek. Agar sizga kerak bo'lsa, bitta olasizlar, 28 armaturani bukasizmi, 32 armatura bukasizmi, 40 armatura buksangiz ham bukib beradi hammasi. Aka, bu zo'ri, начинка sini bir ko'ring, motori 4 kilovat bo'ladi. Mana o'sha toza 4 kilovatli motor. И buni насадка soladigan o'zida sandig'i bo'ladi. Насадка laring yo'qolib qolmaydi. Насадка lari 100% stallik, ichi чугун lik, usti silliq насадка lardan emas. Buni управления lari juda ham oson. Любой odam ishlatsa bo'ladi. Chunki hamma yozuvi ruscha. Agar sizga ham armatura shunaqa zo'ri kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing yoki kommentga любой so'zni yozing, aka, o'zimiz aloqaga chiqamiz.